yolvarırsan çaç yorursan. Yok kan yok kadın, koyanı böyle pensiye çıkardı. Bahram Nazar başkan size dertini özleştirmez miyiz? Camına yaşlan et görmez. Bitti ki de kemçiliklerimi gördüm. Şahid oldum ki onu Taşkent halkı, Özbekistan zamanı çok sevir. O burada çok popüler bir insandı. Bu bravonu yani kanser dersler halen devam ediyor. Burası orada bir rol. Bir yarım saat, iki saat Bahram Nazar aşla etiyoruz. Kılaz. Size bir de sırayız hoş buldu. Kanaka sırma diyeyim. Kanaka sırayım, o yüzden deyin. Sen bakalım ki şuna da uzun yengil adam değil. Ki ucuna mı? Aldım ya çoğaladım pulunu agendeki kiler. Tabrikleriz, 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 boshda eng boshiga. Zanniqqa muska bilan ko'rasmi o'zi yo'qmi? Da, qaqas ko'rib oladi. Bo'l, bo'l, ko'r. Bitta so'r olaman. Monolog o'tkazib. Mana, to'rtta bolani hozir ko'rib beraylik-yo, shachor. Sizlar qiz bola bu tarafdan turish kerak. Sizlar bu yerga. Вы шире встаньте, девочки. Вот так. Huzursu bilen başlanadı. Berçe mavzuyla devamıdır. Çok güzel oldu. Olsun, çok güzel oldu.
Bilaman nima bo'ladi? Limon. Sifatli limon. Mana hozir avvalda shomro olib, mana chap qanotimizga hurmat yetdi bo'lsa, bitta yaxshi salom. Talabalar, talabalar mana. Agar sizlar biroz shu yo'l tanlabdan oxirgi mamlakat tugashi bilmoqchi bo'lsalar, 10 tarafga qarayman. Bu bihar bo'ldi. Yaxshi yo'l. Qarab o'g'ir jonqillari ko'p. Ular bir chiqdi yo'qlar. Yana 3 bor to'ylab bo'linglar lekin. Lekin buni to'g'ri yo'l tanlaydi. Kirganmiz bu tarafda sahna, katta sahna. Betanishdi. Gitli qiz. Odam mana 40 50 yildan beri buni san'at oliygohining talabalari ekan. Zokirjon aka? Oda. Qarib qo'yma, 40 50 yildan. Yo 50 yildan beri shu yerda deyapman. Men sal ko'pirtirish kerak. Hamana 49 yildan beri odam shu yerda mana bosh 100 so'mli xalqlar do'stligi saroyida mana shu parda vaqtida ochiladi, yopiladi, sahnani hamma narsalarga saqlanib, mana shu ortiga Zokirjon odam javob beradilar. Bu yerda juda ham mana hozir bizni xalqlar do'stligini gitlik qilish mumkin. Qurilish ketayotganiga sabab ko'ra mana bu yerda vaqtinchalik palatkalik grimyor. Hozir grimyorimiz kichkinaga o'xshayapti, lekin kamer ichida 24 kishi bor. Chap tomonda mana raqqosalar, duylamiz ko'rsatay yana. Kelay, mana sahna orqasi. Sahna orqasida mana keng mana olik mana. Yigitlar kayfiyat qanday? Zo'r, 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 zo'r. Jon. Necha besh? Azan to'yda. Yolvarasan chachora. Duo bersan, bu naqalar? Qattiq-qattiq. Yo, mana naqam chachora, mana naqalar. Qani? Tur Bahrom Andobdan o'rtaga tur. Yaqqarina. Abdurazizdan tushmadingki? Bahrom. Bahrom bilan qo'yib tushmadimmi? Yo'q, biz tushdik. Doston bor edi, tayyormiki, zat bor edi. Ha, chetda ekansiz. Yo'q, qarisiz. Hozir ketdi. Ha, kirdi. Chiqib o'tganda ikki qo'l ketib qoldi. Hamni bilamiz. Bor, bor, bor. Qaraydi. Rahmat Bahrom. Instagram ajna yetib kelgan o'kelan. Rahmat. Sunnat. Ke. Portes, ne gra puto. Sashta boshim kerak. Bu ayoda avvalambor bugungi konsertimizni tabriklaymiz. Bugungi kun bo'lsa ham hayajon albatta bor. Bugungi konsertda nechta yangi qo'shiqlar bo'ladi? 15 tiga yaqin yangi qo'shiqlar bo'ladi. Bugun konsert dasturimizda sevgi, muhabbat to'g'risida tematik qo'shiqlar ulug' shoirlarimizdan, adiblarimizdan g'azal ijro etganmiz. U musofirlik to'g'risida har xil janrda qo'shiqlarimiz bor. Mana bitta savol, nima uchun bugungi umuman bu yilgi konsert bunday nomlandi? Yuraksiz. Endi har bitta san'atkor o'zini shunday deydi.
xalqqa manzur bo'lgan qo'shiqni nomini qo'yadi. Biz ham o'sha qaro qaroni qo'yib yubordik nomini. Menda bitta savol bor. Aytishimiz mumkinki, agar kuzatayotgan bo'lsangiz, so'nggi paytlarda juda ham ko'plab jahon estradasi vakillari kelib, jonli konsert berishyapti. Sizning qobiliyatingiz bor. Siz 100%lik jonli konsert bera olasiz. Nega unutdingiz jonli qachon? Endi 100%lik jonli beramiz. Jonli ijro endi bilmadim. Keyingi yilgadir, undan keyingi yilgadir, lekin hali to'laqonli tayyormasam, chunki jonlini ustozlar biladi. Shu mas'uliyat juda ham katta, chunki yetta sahnada ham ovozingizni kontrol qilishingiz kerak, ham muxlis bilan ishlashingiz kerak, hammasini bitta bir bitta anaqada jarayonda jilovlab turish kerak, o'shaning uchun. Lekin bugun ham bor jonli qo'shiq. Jonli bor edi. Yo'q endi. Jonli 4-dan 5 jonli tayyorladik. Kecha konsert birinchi kuni ismalab qoldim-da tomog'im ishib. Hozir yaxshi emasmi tomog'ingiz? Tomog'im ishib ketgan bor 2 kundan beri. Xalqlar do'stligida tez yordam men bilan birga. Tushunarli. Bugun ham aytamiz. Aytishimiz mumkinki, bugungi kunda o'zi estradamiz vakillari taxminan har bir konsertda 20 ta qo'shiq oladigan bo'lsak, ulardan 10 tasi yangi qo'shiq bo'lishi kerak. Ularni bularga unchalik katta e'tibor berilmaydi. U shunchaki repertuarni to'ldirish kerak uchunligimi degan savol ham tug'iladi. Sizda ham yangi qo'shiqlar bor. Nima uchun u yangi qo'shiqlar o'zi yozilishi kerak? Eski ashulalarni to'ldirib, hammasi qilib e'tibor o'tirgan yaxshi emasmi? Endi men o'tgan yil 1 yil tanaffus qilgan uchun bu yilda yangi qo'shiqlar sal ko'payib ketdi. O'tgan yil albom ham chiqarganim yo'q. O'shaning uchun 15 ta, o'zi har yil 7 ta, 8 ta yangi qo'shiq tayyorlardim. Qolgani shu nima deydi, ommalashgan qo'shiqlarni tiqib yubordim ichiga o'sha. Bilam o'sha 8 tacha xalqimizga manzur bo'lgan qo'shiqlarni tanlab, 15 ta. Endi ular ham keyingi yilgacha yoqqani yoqadi, qolgani nima deydi, pensiyaga chiqadi. Xuddi shunday. Aytishimiz mumkinki, konsert yuraksiz deb nomlanishining yana bir sababi bor, ya'ni bizning chet eldan kelgan mehmonimiz. To'g'rimi? Aynan duet haqida biroz ma'lumot bermoqchimiz. Umuman yuraksiz yaralish tarixi, masalan, qanaqa qilib u insondan ruxsat so'raganmisiz boshda? Insofsiz. Insofsiz-da. Ha, o'sha u inson bilan masalan so'raganmisiz ruxsat? Keyin duet tariqasida qanaqa bo'lib ketdi? Kimdan taklif bo'ldi? Endi shu qo'shig'i yoqdi bu Asif Mehremov va Ozarbayjon degan taniqli san'atkori. Bu yerda biz O'zbekistonda ham kishini qo'shiqlarini 2 yil, 3 yil oldin juda sevib tinglagan, agar konsert davomida bo'lsanglar, i shu insonmi deb o'zingizlar amin bo'lasizlar. Shu qo'shiqni yoqqan, men ijro qilganman, yaqinda chiqardik buni. Keyin shu taklif bo'ldi, shu birga duet qilamiz deb tashrif buyurdi bu yoqqa. Mana ikkinchi kun biz bilan konsert dasturimizda duet kuylayapmiz o'sha qo'shig'ini. O'zi ham o'sha so'lni qo'shig'i bor. Bizani o'zbek xalqiga ma'qul bo'lgan, shu manzur bo'lgan 2 yil 3 yil oldin o'sha yerda hit darajasiga chiqqan qo'shig'ini ham kuylaydi. Yaxshi. Yaxshimi? Juda ham yaxshi. Bir kichkina savol bor, unga qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri, lekin siz bizning suhbatimizga kelganingizda aytganingizki, foyda topaman. Bahrom Nazarov qancha foyda topadi konsertlardan? Endi ma'lum bo'ladi. Juda ham yaxshi. Muxlislar ham mana cho'chib qolishdi. Sizni muxlislar kutishadi. Konsertni boshlaymiz. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Konsert dasturi qanday o'tdi? Siz fikringiz konsert. Endi avvalo asosiysi yaxshi, zo'r o'tdi. Endi bu muxlislarga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Eng asosiy sababi har bir mehnat, hamma shuncha harakat, hammasi shu aziz muxlislarimiz uchun. O'ylaymizki, muxlislarimizga ma'qul keldi degan umiddaman. Sababi konsert dasturi uzoq bo'lishiga qaramasdan tugagandan keyin ham odamlar turib, yana bitta jonli ijro kuylashga ham to'g'ri keldi. Bu albatta xursand bo'ladigan holat. Bahrom Nazarov boshqansi dasturni o'zi eshitmadingiz, javnoq yaxshi san'atkor emas. Tabriklayman baribir. Bravo-ga qarshilik bo'lganmi yoki Bahrom Nazarov? Konishni Bravo-ga bu nima deganingiz? Rahmat kattakon. Bu Bravo-ni yana konsert dastur hali ham davom etadi. Biroz orada bir 1.5 soat, 2 soat Bahrom Nazarov ashlatib yuribdi, xolos. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat, sog' bo'ling. Ketmiş.
Ahmad aka, Bahrom Nazarovning konsert dasturi qanday bo'ldi? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Menimcha yomon bo'lmadi, chunki muxlislarni, o'tirgan muxlislarni yuzidan, kulgisidan bilsa bo'ladi, konsert hammaga yoqdi deb o'ylayman. Endi xudo xolisa, endi disk chiqqandan keyin o'zi ko'pchilik ham baho beradi. Menimcha yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. To'yingizga Bahrom Nazarovni chaqirasizmi? Ya, endi to'yimga chaqirishim aniq. Endi san'atkor sifatida kelmaydilar, mana akam sifatida keladilar, xudo xolisa. Ikki yo'l jo'ram. Oldim yo'l joladim, pulini olgandan keyin keladi. Siz kelinglar, kinos. Qop qorong kadr o'tiradi. Mana qaraydi. Najib keldi. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Bizani ham konsertni ko'ringlar. Kamera qudratini qani yorug' qo'yishim. Ochinish. Konsert haqida fikrlaringiz? Ha, konsertni oxirigacha fikr bildira olmayman, chunki hammasini hali ko'rmadim. Bitta ikkita kamchiliklarni ko'rdim. Bahrom o'ziga aytaman, ertaga to'g'rilab qo'yadi. Endi shu baribir endi hayajon bor, hali to'g'risi o'zini tutishimcha menga yoqmayapti sahnada. Endi tabiiy bu hayajondan bo'lyapti. Chunki shuncha yil sahnada yurib o'zimda ham shu holat bo'ladi doim. To kirish olguncha ozgina muddat odamda hayajon ustunlik qilib turadi. Hozir bunda ham shunaqa narsalar sezilyapti. Bu yaxshi narsa. Buni kamchilik deb sanab bo'lmaydi. Bu juda ham yaxshi narsa. San'atkorlarga kerak. Hayajonlanishdan to'xtab qolishdan qo'rqish kerak san'atkor. Shuning uchun har qancha bunaqa vaziyatda sekin o'ziga kelib oladi. Shu endi uni ustiga yana bir narsani bilaman. Bahrom hozir holati o'zini yaxshi emas, salomatligi ham yaxshi emas. Kecha shamollaganini juda ahvoli tomoqlari ishib ketgan edi. Bir amallab bugun o'ziga kelib konsertini boshlab oldi. Kuch-quvvat tilayman, omad tilayman. Hali yosh bo'lar, xudo xolisa, hammasi oldinda. Mana shunaqa sekin-sekin men hozir men shu yoshga kirib har kuni o'zim shunaqa muammolarga duch kelamanki, hali yosh ekanman, hali ko'p narsa bilmas ekanman, hali ko'p narsa o'rganishim kerak ekan. Deyman, endi ularga yo'l bo'lsin, hali bular ancha yosh, hali kelgusida shakllanib boradi. To'rkinam yo'lida bo'lasizmi? Unga aniq va'da bera olmayman, lekin imkonim bo'lganda albatta kelib, nazorat uchun kelaman. Sizni yana shu sahnada qachon ko'ramiz, xudo xolisa? Mana juda umidim katta. Qovungan va kutayotgan savolim. O'sha muxlislar uchun bu qanchalik mubham bo'lsa, men uchun ham xuddi shunaqa. Lekin umidim juda ham katta. Ko'rishimiz mumkin. Albatta. Xudo xolisa. Rahmat. Xonanda Jasurbek Mavlonov Bahrom Nazarovning konsert dasturiga qanday baho beradi? Avvalambor assalomu alaykum, bizni tomosha qilib turgan azizlar. Bugun chin yurakdan xursandmiz. Chunki mana qadirdon akam, o'zimni jigarim akamni mana bugun konsertlari bo'lib o'tmoqda Xalqlar do'stligi san'at saroyida. Endi Bahrom akam bilan bir jamoamiz desam bo'ladi, chunki biz yoshligimizdan aka-uka bo'lib, qondoshlik bo'lib ketganmiz. Birga katta bo'lganmiz. Ustozimizni yonlarida yurib chin yurakdan mana xuddi o'zimni xonadonimda to'y bo'layotgan kabi chin yurakdan xursandman. Akamga faqat omad tilayman. Konsertga keladigan bo'lsak a'lo darajada, chunki muxlislarni shov-shuvdan, ularni chalayotgan chapaklardan, olqishlardan qanday o'tayotgani hammaga ma'lum. Akamga faqat zafarlar tilab qolaman, bundan ham yuqori cho'qqilarni zabt etishida tilakdoshman. Borgan sari shu intervyular menimcha ko'p beraverganingizdanmi? Har bitta so'zingiz dona-dona va boshlovchilarga o'xshab ketyapti. Balkim shunaqadir. Endi bugun baribir o'zgacha. Chunki balkim qalbdagi quvonch. Albatta, albatta bugun o'zgacha. Va yuqorida ta'kidlaganimdek, chin yuragimdan xursandman. Akam sog' bo'lsin. Bahrom Nazarovga hamisha omadlar, uzoq umr tilab qolaman. Xalqimizga, yurtdoshlarimizga yetib boradigan, qalb-qalblardan joy oladigan ajoyib qo'shiqlarni
yarata versin, muxlislar tinglashdan charchamasin. Yana bitta kichkina ma'lumot, Jasurbek Mavlono Bahrom Nazarovning juda ko'p qo'shiqlarining muallifi, o'zi aynan qaysi qo'shiqlar muallifliklarini o'zlari aytadilar. Endi aytsak-ja nokamtarlik bo'lmasin. Qo'limizdan kelguncha albatta, albatta. Qo'ldan kelguncha shu odamiylik to'g'risida bir ikkita ashulalar qilib berganmiz. Nomi bilan chunki ular hit bo'lgan. Albatta. Nahotki, nahotki degan shu qo'shiq bor, albatta. Undan keyin yetimlar qo'shig'i, undan keyin hali odamiylik to'g'risidagi kamtarlik, kamtarin bo'lgan o'sha qo'shiqlar va yana bir qancha qo'shiqlarni Bahrom akamga taqdim qilganman. O'tgan konsertlarida ijro qildilar va bu yil ham konsertlarda ijro qildilar. Undan albatta bag'oyatda xursandman, boshim ko'kka yetdi. Akamga faqat sihat salomatlik tilab qolaman. Feruz Muhammad, siz ham sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin, charchamang. Rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Rahmat. Çox gözəl anılıb, maşallah. Bahram Nazarov çox gözəl oxuyub. İlk öncə mən Azərbaycanda olanda göndərmişdi dueti mənə Telegram vasitəsilə. Mən də qulaq astım, çox bəyəndim, çox xoşuma gəldi. Özümüz də dünən konsertin ilk günündə bir yerdə ifa elədik. В первую очередь, добро пожаловать в Ташкент. Очень приятно с вами. Если вот, да, если вы хотите, я бы хотела узнать. Вы сняли клип или собираетесь снять клип на эту песню? İnşallah o haqda dünən söhbət eləmişik, yəqin ki klip də çəkəcəyik, amma Azərbaycanda çəkiləcək klip insafsız duet üçün, hə, Azərbaycanda klip olacaq inşallah. Demək ki, Bahrom Nazarov bilən Azərbaycan şəhrində birgə klip, hə, klip olacaq. Klipini təsvirgə alış işləri olacaq. İnşallah klip olacaq, hı? Bəli, Azərbaycanda. Думаю, всё, у вас вопрос есть? Можете немного рассказать именно Бахрома? Откуда вы узнали, как вы думаете, да? Он сказал, через Telegram общались, да? Yəni ilk öncə Bahram Nazarov mənim insafsız, məndə gəl gör, onda insafsız bəyənmişdi. Onunla bağlı əlaqə yaratdı, Telegram vasitəsilə danışdıq. Və dünən konsertdə bir daha şahid oldum ki, onu Taşkent xalqı, Özbəkistan cəmiyyəti çox sevir və o burada çox populyar bir insandır. Və bu arada fürsətdən istifadə edib demək istəyirəm ki, çox mehriban xalqınız var, çox gülərüz, qonaqları çox xoşluqla qarşılar. Hər birinizə təşəkkür edirəm diqqətiniz üçün. Azərbaycanda qədər izləyir, məşğul edir. Nəsqəlik populərin Bahrom Nazarov Azərbaycanı? Azərbaycanda deyir ki, Bəhram haqqındadır, Azərbaycanda nə qədər adam tanıyır? Dünənki konsertdən sonra, müəyyən qədər Azərbaycanın çox adamı Bəhram Nazarovu tanıdı. Yəni mənim Instagram səhifəmdən izləyiblər, görüblər, daha çox adam tanıdı Bəhram Nazarov. А вы сможете исполнить нам что-нибудь из репертуара именно Бахрома Назарова на узбекском? Yo, onu bilmirəm. Нет. Yo, bilmirəm. Yalan deyirəm. Təşəkkür edirəm, təşəkkür edirəm. Mana bugun Bahrom Nazarovning konsert dasturida biz mashhur fotograf Ozod Jamolni uchratib qoldik. Konsert dasturi qanday o'tyapti? 4 kundan beri xudo xolsa mana shu yerda birgamiz. 4 kundan beri shu yerdamiz. Mana bu hozir oxirgi kun, mana konsert yakunlayapti. Bugun ham o'zgacha bayram onasi yo'q mana. Menimcha hamma xursand. Bu hozir yaxshi-yaxshi rasmlarni saytlarimizga qo'yib turibmiz. Adashmasam, mana 4-chi konsert dasturida ham shu avvalgi uchala konsert dasturida ham bo'lgan Bahrom. Albatta. Nimasi bilan farq qildi bu galgi konsert dasturi avvalgilardan? Repertuar bir xil, lekin fayz boshqa. Repertuar bir xil. Repertuar endi programma bo'yicha repertuar o'z o'rnida ketyapti. Ya'ni hamma o'z joyida, lekin baribir fayz degan narsa bor. Bu konsertda agar fayz bo'lmasa, tomoshabinni ko'ngli ochish qiyin. Men o'ylaymanki, bugun Bahromjon butun 4200 ta odamni dardini oldi. Xursand, hamma o'ynayapti. Demak, shunaqa konsertlar ko'p bo'la olsin. Ukamizga omad tilaymiz. Ilohim ustozi
qatori xalq artisti unvonlarini olsin. Bizdan doim shu xursandchilik kunlarida yonida birga bo'ladik. Men sizni sahnada ham ko'p ko'raman-da, o'sha konsert dasturi jarayonida xonandalar yonida ko'p rasmga olib yurasiz. O'sha vaqtlarda qanaqadir shoshibmi, yiqilib tushgan vaqtlar bo'lganmi? Bo'lgan. Kim konsert qilgansiz? Bahrom aka kelyapti-mi? Yo'q, Bahrom Nazarov, men Sardor Mamadaliy konsertida yiqilgan. Endi Sardorni baribir qanaqadir sir bosatda, qanaqadir bo'ri nimalar bor-da. Endi Bahromjon, endi o'zimizga. Bahromjon, tabrik. Bo'pti, men ishlamadim. Sormang. Bahrom Nazarov 4-chi konsert dasturida sizga bitta siringiz fosh bo'ldi. Qanaqa sir ekan? Qanaqa sir ekan o'zingiz aytingin. Menimcha shu men sizni nazarda tutyapsiz. Xuddi shunday. Men seni siz plagiatmi degan ko'p savollar tug'iladi. Qachonki endi konsert dasturi YouTube'larga chiqqandan keyin. Xo'p, plagiatmi o'zi? O'zi so'raganmi deysiz? Yo'q, o'zim so'ragan deya olmayman. So'raganman deya olmayman, chunki bu qo'shiqning asl egasi nima desam bo'ladi? Olamdan o'tkirlar Eronchada. Ozarbayjonchada aytilmagan birinchi. Demak, uni asli ham uxlatgan. Endi uxlatgan deb esa endi qulayroq bo'ladi. Endi baribir. Ashula yoqqan bo'lsa kerak, endi aytganlar Ozarbayjoncha talqinda. Biz uni o'zbekcha talqinda muxlislarga havola qilganmiz. Menimcha yomon qo'shiq chiqmagan. Xo'p. Ikkinchi nazar bir yondi-yu, bir o'chdi degan gaplar bor-da. Yo'q, hali o'chmadi. Xudo xolasi yonib turibdi. Multillab nima deydi multillab turibdi. Qachon bir bundoq bir vulqondek otilasiz so'zingizga. Xudo xolasa yaqin kunlarda yaxshi yangiliklar qilganmiz. Kutinglar xudo xolasa. Yaqin kunlar yaqinmi? Yaqin kunlar yaqin, shu yil xudo xolasa. Shu yil xudo xolasa. Shu yil. 2019 tugamaydi. Tugamaydi. Tugamasdan yangiliklar berasiz xudo xolasa. Biz sizdan yaxshi ijodiy namunalar kutamiz. Ijodingizga omad yor bo'lsin. Shukr etsizlar. Rahmat. Rahmat. Konsertdan so'rab o'tgan. So'rab so'rab konsertlarni gap yo'q, tabrik emasman. Konsert dasturi qanday o'tdi? Qiyinchiliklar bo'lmadimi? To'g'risini aytsam, Bahrom aka shunaqa o'zi yengil odamda. Raqslar juda ham tez qo'yildi. Mazza qilib o'zimiz ham o'ynadik ham qo'yildi juda ham tez, juda ham qiziq. Endi programma juda ham
rang barangli bo'lgani uchun juda ham qiziqam bo'lgan. Bugun tug'ilgan kuningiz. Ha, tug'ilgan kuningiz. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz. Rahmat. Menga kiring. Aytganingiz kelsin. Xo'p, mana har bitta odam o'zini kamchiligini o'zi biladi. Endi to'g'ri buni muxlislarga aytasizmi yo'qmi? Qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, aynan shunda tamom. Yo'q, biz astoydil tayyorgarchiligimizni ko'rganmiz, lekin bitta muammo bo'lgan, Bahrom aka bilan oshlalari juda ham vaqti qisqa bo'lgani uchun qizlar keyingi raqsga kiyinishga sal endi bu biza bilamiz, pardani orqasida, lekin men o'ylayman tomoshabinlar buni sezishmagandir. Bahrom Nazarov qo'shig'iga mazza qilib o'ynaysiz. To'g'risini aytsam, men juda ham yaxshi ko'raman Pari Pari degan ashulani. Juda ham yaxshi ko'raman. Hamma ashulalari yaxshi, lekin o'shalarning ichida bu eng menga yoqadigani. Rahmat katta. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Buning assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Rahmat, biz yaxshimiz. Yetib kelish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, tushib keldik. Ha, yaxshi. Konsert dasturi qanday bo'ldi? Konsert dasturi to'g'risi yomon emas, bo'ladi. Lekin menimcha Bahrom Nazarov 3 konsertdan keyin o'zi to'ylari ko'p, yanada ko'payadi. Chunki konsertda faqat to'y bob zo'r qo'shiqlar bo'ldi, men o'zimga ham yoqdi. Men ham shu qo'shiqlardan andoza olishni plan qilib o'tirdim. Albatta bu yilkisida 3 ta xorazmcha qo'shiqqa qo'l urdi. Mana birinchisi buyuk ustozimiz marhum Ortiq Otajonov ustoz qo'shig'idan ijro qildi. Juda ham maromi yetkazib kuyladi. Gap yo'q, qoyil qoldim. Va yana 2 ta xorazmcha qo'shiq. Ular ham chiroyli bo'pti. Gap yo'q, har yil kelib tabriklaymiz. Bu yilkisi har yilgidan zo'r bo'ldi. Ilohim keyingi 5 kun bo'lsin, 6 kun bo'lsin, har yil kelib shu san'atga do'stlarimiz tabriklab, omad tilash bizga nasib etsin. Zo'r bo'ldi. Bahrom Nazarov do'stsiz. Bu do'stlikka sabab bo'lgan ulardagi qaysi xarakter sabab bo'ldi do'stlik? Albatta, shou-biznesda kamdan-kam odam bir-biri bilan do'st. Albatta, shou-biznesda kamdan-kam uchraydigan narsa kamtarlik. Shu kamtarlik evaziga biz yaqin do'st bo'lganmiz. Albatta, shu Bahrom Nazarov tomonidan menga bo'lgan e'tibor, shu kamtarlik muomala hammasi chiroyli zo'r bo'lgani uchun biz aka-ukamiz, do'stmiz, bir-birimizni shunaqa yaxshi kunimizda qo'llab-quvvatlab turamiz va maslahat ham qilib turamiz. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Ijodlaringiz omad yor. Rahmat. Sog' bo'ling. Bahrom Nazarovning konsert dasturi badiiy rahbari, shoir Xushun Darvish mana bizni qarshimizda turibdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatsizmi? Rahmat. Konsert dasturi qanday o'tdi? Endi to'g'ri o'zingiz ishingizga o'zingiz baho berishingiz qiyin, lekin baribir o'tgan yilgilarga nisbatan baho berishingiz mumkin. Boshqa yana san'atkorlar bilan ham ishlaysiz. Umumiy olib qaraganda konsert harorati, umumiy qarashlari, Bahrom akami ijodga qarashlari ham avvalgi yilga nisbatan o'sganligini mana shu konsert ko'rsatib berdi va o'ylaymanki, mana shu konsertda ulug'lar, ulug' shoirlarimizdan, Ogahiydan, qolaversa zamondosh bo'lgan ustozlarimiz Muhammad Yusuflarni ijodlaridan foydalanganimiz birinchi mana shu konsert dasturiga yana ham o'zgacha ruh bag'ishladi. Xo'p, yangiligi nima bo'ldi? Umumiy yangilikda e'tibor bergan bo'lsanglar, ana shu Asif Mehremov kelgani. Menimcha shu bo'ldi. Ozarbayjon xonandasini. Xo'p, 2 ta shogird chiqdi. Qaysi biriga ko'proq ovoz berasiz? Endi akin yaxshimi, ukin yaxshimi yoki ukin yaxshimi degandek savol bo'ldi hozir. Ikkalasi ham ukam, ikkovga ham o'zim qo'shiq qilib berdim shaxsan. Ikkalasi ham o'zim muallifligimdagi qo'shiq. Ikkalasi ham zo'r. Ilohim omadlarini bersin. Xo'p, mana boshqa san'atkorlar bilan solishtira olasizmi Bahrom Nazarov ijodini? Deylik, mana bilamiz juda ko'p san'atkorlar bilan konsert dasturlarida ishlaysiz.
Har kimning o'zining yo'nalishi bor, har kimning o'zining qarashlari bor. Kim ko'proq sizni vaqtingizni oladi? To'g'ri ma'noda ijodiy ma'noda. Talabchilik bo'yichami? Talabchilik bo'yicha menimcha hammasining o'zining yo'nalishi bor, yuqoridagi fikr o'sha. A kimgadir og'ir botmasin deyapsiz-da balki? Ha, shunaqaroq. Rahmat katta. Rahmat katta. Omad yor bo'lsin. Omad, rahmat. Yaxshi kunlarda, yaxshi injillarda ko'rishamiz. Rahmat katta. Yo'q, sizlarni ko'rishmoqchi sizga. Assalomu alaykum. Kim bor? Akalar kim bor? Olib chiqa. Ana qiling, iltimos. Мне тоже, пожалуйста. Да. Турджан, пожалуйста. Bahrom Nazarov konsertining bosh rejissori Sunnat Namozov bilan mana qarama-qarshi turibmiz. Qandoq bo'ldi o'zi? Endi qandoq bo'lganini muxlislar, konsertga tushgan muxlis odamlar va Zo'r TV'da prime efirda to'g'ridan-to'g'ri ko'rgan insonlar bahosini beradi. Bizningcha o'ylaganimizdan ozgina yaxshiroq bo'ldi, chunki juda ham qo'rqqandik, chunki meni o'zimni birinchi главный режиссёрлик концерт. Концертте birinchi главный режиссёрлигим. O'zim pultda o'tirdim. Menimcha hamma atrofimizdagilar hamma zo'r repertuar. Men oldingi yilgi konsertlarda yordamchi rejissyor bo'lib ishlaganimda birinchi kundagi repertuardagi joylar almashardi. Bu gal o'sha boshida qilgan repertuarimiz oxirgi kungacha almashmasdan o'tdi. Menimcha bu yaxshi degan. Xo'p, qaysi konsert dasturlarida ko'ramiz? Monitor o'chib qolishi mumkin yoki nimadir shu rejissyor bilan aynan bosh rejissyor bilan bog'liq muammolar bo'lishi mumkin. Bularda bo'ldimi? Yo'q, chunki bizda shunaqamizki, har doim mana shu Bahrom Nazarov jamoasi bilan ahilligimiz bor. Men nafaqat men ko'pchilik uxlamasdan konsert zaliga bir 5 kun oldim. Boshqa konsertlar bo'lsa ham kelib, o'zimiz nazoratga olib, nima qanaqa formatda qo'yiladi, nima deb ketadi, bizni muzikali rejissyor bilan birga maslahatlashib hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib harakat qildik. Endi o'ziga yarasha kamchiliklar bo'ldi, uni mana shu tomoshabinlar ilg'amadi. U biz o'zimiz texnikski tomonlama bo'ldi, lekin katta muammo bo'lmadi. Xo'p. Konsert dasturlari bor, mana to'rttasini ham ko'rgansiz, Bahrom Nazarov. Bu konsert dasturi yutug'i nima bo'ldi oldingilardan? Yangilik nima bo'ldi? Bu konsertda yangilik men bo'ldim. Hazırlaştım. Yangilik nima desam bo'ladi? Yangilik men bo'ldim, men rejissyor bo'ldim. Yo'q. Yaxshigina pul ishladim. Yo'q, hazırlashyapman. Yang bu konsertda yangilik qo'shiqlar o'sha yangilik bo'ldi. Keyin shogirdlarni mana Jahongir Abdugafurov, Muhammad Karim ukamiz chiqishlari hamda bilmadim qanaqadir yangi qo'shiqlar bo'lgan bilan xuddi birinchi marta eshitsangiz ham oldin eshitganda maza qilib odamlar tinglagani menimcha shu yangilik bo'ldi shu. Zuka rejissyorimiz Anvar aka Haydarovga katta rahmat. Buning uchun har doimgidek. Xo'p, menimcha qara-qara qo'shiq hit bo'lib ketadi. Xudo xolasa. Sizningcha qaysi qo'shiq bo'lishi mumkin? Endi baribir uni oldini, yo, to'g'ri. Qo'shiq bo'lsa ham qaysidir biri oldinga chiqadi-da, boshqalarga chiqmaydi. Endi bu men uchun qara-qara, siz uchun. Bu konsertda menga to'g'risini aytaman, birinchi boshdagi intro bilan boshlangan Sevdim qo'shig'i, Parishon, Qara-qara, Yoz o'tdi, Musofir. Ha, Musofir haqidagi qo'shig'imiz, Bahrom aka qo'shiqlari menga juda ham yoqdi. Menimcha hammasini o'zim muxlisi bor, oldindan ayta olmayman. Xudo xolasa qara-qara hit bo'ladi. Xudo xolasa. Qarab turaman qara-qaraga, xo'p. Sizga omad yor bo'lsin. Rahmat. Bu yutug'ingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Hali yutuqlaringiz oldinda. Xudo xolasa. Rahmat, boringlar. Intro TV kanalining aziz muxlislari, mana shuning bilan Bahrom Nazarovning 4 kunlik konsert dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Menimcha konsert dasturi juda ham fayzli, juda ham zo'r o'tdi. Buni o'sha mehmonlardan, mashhur mehmonlardan, mehmonlarning so'zlaridan bilishingiz mumkin. Shu bilan keyingi reportajimizgacha xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'linglar.